5 kere 5 25. 5 kere 5 25. 10ga 15 25. 40ga 15 55. 70ga 15 85. 100ga 105 205. 100ga 55 155. 80dan 5 yosa 75. 5 kere 5 25. Bo'ldi, buriladi. O'g'il bolalar xususan mana birinchi ilm o'rgansin. Agar layoqati, qobiliyati bo'lsa ilm o'rgansin. Eng afzal ish bo'ydoqlar ilm o'rganish. Sizlar yoshinglarda. Agar ilmga layoqati bo'lmasa hunarni o'rgansin. Va qolganlar. Sho'rnara bo'sh bo'lyapsizlar. Nimaga desa til bilmaysizlar. Biror bir образование. O'g'il bolalar xususan mana birinchi ilm o'rgansin. Agar layoqati, qobiliyati bo'lsa ilm o'rgansin. Eng afzal ish bo'ydoqlar ilm o'rganish. Sizlar yoshinglarda. Agar ilmga layoqati bo'lmasa hunarni o'rgansin. Va qolganlar. Sho'rnara bo'sh bo'lyapsizlar. Nimaga desa til bilmaysizlar.